Bismillahirrahmanirrahim. 16. dars. As-sabiyyu allazi yuhibbul la'iba. O'yinni yaxshi ko'radigan bola. Layta. Koshki. Laytani. Koshki edi men. G'azlun. To'qiydigan ip. Kay uchun. Kay yaktuba yozish uchun. Zahrun gul. Shamun mum. Shakkun shubha qilmoq. Bila shakkin shubhasiz. Kama ro'ayta ko'rganingdek. Min qorun qushlarning tumshug'i. Ushun uya qushlarning uyasi. Robdun hayvonlarning yotishi, yotmoq. Safirun shtak chalmoq. Intilaqun ketmoq. Idan unday bo'lsa. Sabiyun arsalathu ummuhu ilal madrasati. Bir bolani onasi maktabga yubordi. Va bima annahu yuhibbul la'iba kathiran arsalat ma'ahu ukhtahu lituwsilahu ila al-madrasati wa tarji'a. U o'yinni ko'p yaxshi ko'rganligi sababli u bilan birga opasini ham jo'natdi uni olib borib qo'yish uchun maktabga va qaytishi uchun. Va fima huma zahibani wasala ila shajaratin azimatin. Ikkalasi ketayotganida katta daraxtga yetdilar. Fa arada sabiyyu ay yaq'uda tahta shajarati. Bu bola daraxt tagiga o'tirishni istadi. Va qala: Ya laytana nabqa huna va la nazhaba ila al-madrasa. Va koshkiydi biz shu yerda qolsaydik, maktabga bormasdik, dedi. Qolat ukhtuhu: La ليس عندي وقت للعب بعد أن أوصلك إلى المدرسة ينبغي أن أرجع وأنزل إلى السوق وأشتري لأمي صوفا وغزلا لكي نشتغل ونعيش. أنين أباس أيت يوق وين أجون meni vaqtim yo'q. Seni maktabga olib borganimdan keyin qaytishim kerak bo'ladi va bozorga tushib sotib olaman onam uchun yung va ip shug'ullanishimiz uchun va yashashimiz uchun. Summa ra'asabiyyu wa huwa fi at-tariqi nahlatan tatiru min zahratin ila zahratin. Keyin bola ko'rib qoldi va xolanki u yo'ldaligida bir asalarini uchardi bir guldan ikkinchi gulga. Faqala ya laytani biduni shughlin mithla hadhihi nahlati فإنها لا تقرأ ولا تكتب. Shunda dedi: Koshkiydi ishsiz bo'samidim bu asal ariga o'xshab, chunki u o'qimaydi ham, yozmaydi ham. Faqolat ukhtuhu: G'alitta ya axi. Opasi unga dedi: Adashyapsan, ey ukam.
النحلة ليست بدون شغل، بل تجمع عسلا وشمعا استعدادا لأيام الشتاء. Asalara bekorchi emas, ishsiz emas, balki asal va mum yig'adi qish kunlariga tayyorlanish uchun. Va ba'da an mashaya qalilan ra'a usfuran. Ozgina yurganlaridan keyin bir chumchuqni ko'rib qoldi. فقال بلا شك هذا الأسفور ليس له شغل dedi. Shubhasiz bu chumchuqni ishi yo'q. Ya laytani kuntu mithlahu, qanida unday bo'lsam edim, unga o'xshab qolsam edim. Faqalat lahu ukhtuhu ليس العصفور بدون شغل كما ظننت يا أخي dedi unga opasi. Chumchuq ishsiz emas sen o'ylaganingdek ey ukaginam. ألا ترى أنه حامل في منقاره حشيشا ليبني عشه ko'rmayapsanmi u tumshug'ida pichan ko'tarib olgan o'ziga uy qurish uchun. Va ba'da an sara qalilan ra'a kalban robidan bi janibi tariqi. Ozgina yurganidan keyin yo'l chekkasida yotgan itni ko'rdi. Faqala li ukhtihi opasiga qarab dedi. Xollini al'ab ma'al kalbi. Meni o'z holimga qo'y, kuchuk bilan o'ynayman. Innahu laysa lahu shughlun, uning ishi yo'q. Wa ma atamma as-sabiyyu hadhihi al-kalimati hatta sami'a insanan yasfiru lil kalbi. Bola bu so'zlarini tugatmagan edi hamki hatto bir kishini kuchukka ushtak chalganini eshitdi. Faqomal kalbu va tawajjaha nahwahu. Shunda it o'rnidan turdi va u tarafga qarab ketdi. Fantalaqa ma'an ilal g'obi lisaydi. It bilan haligi kishi birga o'rmonga ov uchun ketdi. ولما رأى الصبي أن لكل من النحلة والأسفور والكلب شغلا يعمله فقال إذا أذهب الآن إلى المدرسة. بلا خربر أسالار چمچوق كچوكنا قلادگان إش بارلگن كورگاچ ديدا اندي بولسا boraman hozir maktabga. Va ba'da an arji'a ila al-bayti as'alu ummi fursatan al'abu fiha ma'a rufaqai. Uyga qaytganimdan keyin onamdan fursat so'rayman, o'rtoqlarim bilan o'sha fursatda o'ynayman.